Siz montajchisiz va oyiga bemalol 8-10 million so'm daromad topishingiz mumkin. Bu haqida xabaringiz bormi? Yo'q demang. Qo'lingizdagi oddiy smartfon orqali ham bemalol montaj ustasi bo'la olasiz axir. Sizga kerak bo'ladi InShot dasturi. Play Market yoki App Store'ga kirib yuklab oling va 5-10 daqiqa dasturni o'rganishga sarf qilsangiz bas. Aynan shu vaqt ichida har qanday qiyinchilikdagi videolarni montaj qila olishingiz haqida bilib olasiz. Yo'q, men professional video montajchi bo'laman desangiz, Adobe Premiere Pro dasturini yuklab oling. Unda bemalol ishlash uchun esa o'rtacha narxi 3-4 million so'mlik kompyuter, yaxshigina qunt va biz, ya'ni Rework jamoasi sizga kerak bo'ladi. Birinchi navbatda birorta qidiruv tizimiga skachats Adobe Premiere Pro jumlasini yozib, mingdan ortiq manbalar ichidan dasturni yuklab oling. Ingliz yoki rus tilini tushunmayman desangiz, brauzeringizni oching va 4k.uz saytiga kiring. Bu sayt yosh vlogger Mirshohidga tegishli. Bepul video darslari va albatta kerakli dasturlar ham bor. Fayllarni yuklash bo'limi sizning xizmatingizda. Dasturni o'rnatib olish ham qiyin emas. Jarayon yakunlanganidan keyin esa kirish oynasi ochiladi. Chap tarafdagi New Project tugmasini bossangiz, birinchi professional montajingizni boshlagan bo'lasiz. To'g'ri, efir orqali bilimol sahifasini to'xtatib, qayta yoki boshdan ko'rishning imkoni yo'q. Ammo bizda Telegram bor. Hozirroq Telegramingizga kiring va bizning kanalimizga, ya'ni Rework markazga obuna bo'ling. Yana bir sirni sizga ochmoqchimiz. Video montajni professional darajada o'rganmoqchi bo'lsangiz, biz sizga yordam beramiz. 28 mart kuni kastingga keling. Toshkentdagi Botanika bog'ida 10:00 da ko'rishamiz. Sizga ta'lim beradigan ustozlar O'zbekiston bo'yicha eng zo'rlari. Sahifamiz tugamasdan oldin smartfoningizni qo'lingizga oling, Telegramga kiring va Rework markaz kanalimizga obuna bo'ling. Birozdan keyin qanday qilib ko'p daromad topishim mumkin degan savolga javob ham beramiz. Bizni kuzatishda davom eting, bilim olishdan to'xtamang.